بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العاشر أونينش درس. الدرس العاشر أونينش درس. المفردات لغتلر. مقعد التلميذ أوكوتشينينغ أورندغ ديان. خب بو يرجعني بر لغات نقشامس. مكتب بارتا ديان. ستول ديان. خب خذ آل أغل بولغ نسبتن. خذي آل خذ بالغ نسبتا ديمك خذ مذكر خذي مؤنث هاتي بير ديان هاتي بوهمبير فقط خذ بالغ نسبتا ورق وراق قغص اوراق قغزلر كرسي كرسي كراسي كرسلر على بر لغتني انا بو يرجع زمس على جا دا استدا ديان على عين لام كين اخر ده الف کشته کرنشتگی یا علا قراء اقد یا قراء اقید یا که اقیبت اقراء اق قراءتون اقمق دیمک چنالی بولده قراء اقد بو اتکن زمانده یا قراء بو حاضرگ زمانده اقیبت یا که اقید اقراء اق قراء اتکن زمانده مازی دیلده عرب تلده یا قراء hozirgi kela zamon bu o'qiyapti muzori deyiladi arab tilida iqro o'qi bu arab tilida amr deyiladi buyruq fe'li qiroatun bu o'qimoq mastar deyiladi mana shu mastardan o'qimoqdan o'qidi o'qiyapti o'qi degan boshqa bir fe'llarni yasasak bo'ladi xo'p kataba yozdi yaktubu yozyapti yoki yozadi uktubi yoz kitabatun yozmoq Kitabatunda t-ni asini cho'zamiz. Yuqorida qiroatunda r-ni osini cho'zamiz. Xo'p. Axoza oldi, ya xuzu oladi yoki olyapti. Xuz ol, axzun olmoq, axzun olmoq. An-nususu matnlar. Ayna maq'adu tilmizi? Hunaka fil fasli. Ayna maq'adu تلميزي مقعد تيغوت كتامس مقعد التلميزي امس اين مقعد التلميزي اسلاب قلامس اقوچنين اورندغ قيرد هناك ويرد في الفصل سنف اجده ما هذا كرسي بون ما كرسي كرسي لمن هذا للمعلمي لن تجد ابارة لمن هذا بو كمنك للمعلمي استاذنك اختوچنك خذ القلم قلم نعال وزي خذ بوغن يعني عند خذ القلم ديگن نكورس خذ القلم ديگن مس انصرق قلم نعال بولد هات الكتاب كتاب نعال معنى شو خذ هاتي دن كين كليات كن سوزدارن آخرن aqlamiz. Xo'pmi? Xuzil qalamu yoki qalami emas. Xuzil qalama qalamni ol. Hatil kitabi kitabu emas. Hatil kitaba kitobni ber degani. Tushunali? Xuzdan keyin, hatidan keyingi kelayotgan so'zlarning oxirini a qilamiz. Abdullohi yaqra'u darsa. Abdulloh darsni o'qiyapti. سليم يقرأ الكتاب ومحمود يكتب الدرس سليم وقيت كلام ده قيس حرفنا تشوزيات كلام جهم أهمية بيرينلر سليم سليم يقرأ الكتاب كتابنا وقيته ومحمود ومحمود يكتب الدرس درسنا يزيبته ما هذا مقعد التلميذي Bu nima o'quvchining o'rindig'i? Ayna Rashidun? Hunaka fil hujrati yaqra'u ad-darsa. Rashid qayerda? Hunaka u yerda fil hujrati xonaning ichida yaqra'u ad-darsa darsni o'qiyapti. Ayna Abdullohi fil fasli yaktubu? Abdulloh qayerda? Fil fasli sinfda yaktubu yozyapti. Ya Fatimatu khuzi hazihi al-awraqa. Ey Fatima,
ushbu qog'ozlarni ol. Fatima qiz bola bo'lgani uchun xuziyni ishlatdik. Agar o'g'il bola bo'lganda xuzni ishlatar edik. Ya Zaynabu, hati tilkal aqlama. Ey Zaynab, ana bu qalamlarni ber. Liman hazal kursiyu. Lil muallimi. Mana bu kursi kimniki? Ustozniki. Xo'p, quyidagi so'zlarni arab tiliga tarjima qiling debdilar. 10-chi dars nima edi? Ad-darsul ashiru degani. Parta qayerda? Aynal maktabu qilamiz. Parta maktabu bo'ladi. Stol degani parta. Aynal maktabu. U yerda sinfda. Hunaka fil fasli qilamiz. Bu nima? Stol. Ma haza kursiyun. U kimniki? Liman. O'qituvchiniki. Lil muallimi. Qalamni ol. Xuzil qalama. Kitobni ber. Hatil kitaba. Abdulloh darsni o'qiyapti. Abdullohi yaqra'u darsa. Salim kitobni o'qiyapti. Mahmud esa darsni yozyapti. Salimun yaqra'u kitaba va Mahmudun yaktubu darsa. Bu nima? Parta. Ma haza maktabun. Rashid qayerda? U yerda xonada darsni o'qiyapti. Ayna Rashidun hunaka fil hujrati yaqra'u darsa. Abdulloh qayerda? Sinfda yozyapti. Abdulloh qayerdadan keyin so'roq qo'yamiz. Ayna Abdullohi fil fasli yozyapti. Yaktubu. Fatima bu qog'ozlarni ol. Ey Fatima deganida ya Fatimatu bu qog'ozlarni ol. Xuzi هذه الأوراق هذه لين وقيمز برينج كين أنا وقيمز هذه الأوراق زينب أنا وقلم لارن بير إي زينب ديانا يا زينب هاتي تلك الأقلام بو ستو كمنك وقتوچنك لمن هذا الكرسي للمعلمي Kitob qayerda? Partada. Aynal kitabu? Partada degani partaning ustida degani. Ustida nima edi? Ala, to'g'rimi? Lug'atda yozdirdim sizlarga. Alal maktabi qilamiz. Mana shu aladan keyingi kelayotgan so'zni ham xuddi min figa o'xshatib, oxirini i qilib o'qiymiz. Eslab qolamiz. Alal maktabi bo'ladi. Parta qayerda? Aynal maktabu? Sinfda fil fasli sinf qayerda maktabda aynal faslu fil madrasati mana shu aynadan keyingi kelayotgan so'zni ham oxirini o'qilamiz aynal fasli fasla emas aynal faslu maktabda fil fasli fasli demaymiz chunki da bor-ku da nima edi arab tilida tarjima fi edi fil madrasati qilamiz U yerda kim o'qiyapti? Salim. Man yaqra'u hunaka. Salimun. U yerda kim yozyapti? Kamol. Man. Ha, yuqorida u yerda kim o'qiyapti-da? Man yaqra'u hunaka. Qilaylik. Shu to'g'ri. Man yaqra'u hunaka. Salim bo'lsa Salimun. U yerda kim yozyapti? Kamol. Man yaktubu hunaka. Kamalun. Abdulloh qayerda? Abdulloh xonada kitob o'qiyapti. Ayna Abdullohi? Abdullohi yaqra'ul kitoba fil hujrati. Ahmad qayerda? Ahmad sinfda darsini yozyapti. Ayna Ahmadu qilamiz. Ahmad Ahmadu sinfda darsini yozyapti. Xo'p. Yozyaptini qilaylik. Yaktubu darsini darsahu sinfda fil fasli. Shunda Ahmadu yaktubu darsahu fil fasli bo'ladi. Darsahu uning darsi degani o'zini darsini yozyapti. Ahmad kitobni ol. Ya Ahmadu xuzil kitaba. Xuzdan keyin hatidan keyin kelayotgan so'zni oxirini a qilamiz. Ey Fatima deganida endi Fatima daftarni ol. Ya Fatimatu daftarni ol. Xuzid daft
Tara yoki xuzil kurrasa ta. Salim ruchkani ber. Ey Salim deganida ya Salimu. Ruchkani desak qalamul hibri degani. Endi ber degani nima edi? Hati. Ya Salimu hati qalamal hibri qilamiz. Agar qalam nazarda tutilayotgan bo'lsa, hatil qalama qilamiz. Oyisha sumkani ber. Ey Oyisha deganida ya Aisha tu sumkani ber. Hatil mihfazata. Arabcha gazeta qayerda? Menga ber. Ma, ol uni. Arabcha gazeta qayerda? Ay nal jaridatul arabiyatu. Menga ber. Hati. Ma, ol uni. Xuz qilsak bo'ldi, yetadi. Yoki xuz ha uni ol deymiz. Bu stul katta. Haza kursiyun, al kursiyu kabirun. Bu parta kichkina. Haza maktabun, al maktabu sog'irun. Bu kimning qog'ozi? Meniki. Liman hazal varaqu li. Bu kimning stuli? Seniki, ayol. Xo'p. Liman hazal kursiyu seniki, ayol bo'lsa laki bo'ladi. Laka seniki o'g'il bolaga nisbatan, ayol bo'lsa laki k'ni isi bilan. K'ni asi bilan o'g'il bolaga ishlatamiz. Seniki ayol laki bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-sawob.